yuksak mahorat va did. Skripka sadolari ostida ifoda etilayotgan hissiyotlarni anglagandekmiz go'yo. Bonum Factum galereyasi go'zallik shaydorlarini yana bir bor yagona maskanga to'pladi. Bu yerda София Левченко ijrosida fusunkor soло skripka konserti bo'lib o'tdi. Ijodkorni tanishtiradigan bo'lsak, u ko'p yillar davomida Omnibus ansamblining tarkibida musiqachi bo'lib faoliyat olib borgan. 2017-yilda uni Michigan universitetiga o'qituvchi assistenti lavozimiga ishga taklif qilishgan. Magistraturani tamomlab, Michiganda ijrochilik mahorati bo'yicha diplom olgan София Stony Brook universitetida musiqa san'atidan doktorlik darajasini olish uchun ish boshladi. Bonum Factum galereyasi yangiliklarini kuzatib borishda davom eting. Sizni hayratga soladigan tadbirlarimiz ko'p.